Assalomu alaykum. O'z suv ta'minot aksiyadorlik jamiyati tizimida transformatsiya jarayonlari to'g'risida quyidagilarni ma'lum qilamiz. Ma'lumki, suv ta'minoti va oqova suv xizmatlarini ko'rsatuvchi korxonalar o'z suv ta'minot aksiyadorlik jamiyatiga davlat ulushi sifatida ustav kapitaliga berilgan. Hozirda bu tashkilotlarning faoliyat ko'lami va sifatini oshirish, texnik va texnologik qayta jihozlash, ochiq va shaffof hisob-kitoblar tizimini yaratish orqali sohani investitsion jozibadorligini oshirishga qaratilgan transformatsiya jarayonlari faol amalga oshirilib borilmoqda. Sohadagi munosabatlarni zamonaviy yondashuvlar asosida muvofiqlashtirishga qaratilgan yagona huquqiy bazani yaratish maqsadida ichimlik suv ta'minoti va oqova suvlarini chiqarib yuborish to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonun loyihasi bo'yicha Oliy Majlis Qonunchilik palatasi bilan birgalikda ishlanmoqda. Asosiy ko'rsatkichlarga erishish hamda ularni xolis baholash maqsadida asosiy ko'rsatkichlarni baholash KPI tizimi joriy etilmoqda. CERT International kompaniyasi bilan hamkorlik aloqalarini o'rnatilib, jamiyatga xalqaro sifat menejmenti ISO 9001 va korrupsiyaga qarshi kurashish ISO 37001 bo'yicha xalqaro sertifikatlarni olish ishlari yakunlanmoqda. Albatta, transformatsiya jarayonlarining eng muhim bo'g'inlaridan biri bu sohaning moliyaviy iqtisodiy barqarorligini oshirish hisoblanadi. Bu yo'nalishda jamiyat va uning 17 ta mas'uliyat cheklangan jamiyatlari buxgalteriya hisoboti milliy standartlar asosida 2020 yil moliyaviy xo'jalik faoliyati to'liq auditor tekshiruvidan o'tkazildi. O'z suv ta'minot va tizim tashkilotlarining 2020-2021 yillar hisobotlarini moliyaviy hisobotlarning xalqaro standartlar asosida tayyorlash maqsadida katta to'rtlikka kiruvchi KPMG auditorlik tashkiloti bilan ishlar amalga oshirilmoqda. Jumladan, moliyaviy hisobotlarning xalqaro standartlarga muvofiq buxgalteriya hisoboti va hisobot metodologiyasini ishlab chiqish, barcha moddiy tovar va boyliklarni xatlovdan o'tkazish, asosiy vositalarning haqiqiy qiymatini aniqlash, xodimlarga hisoblangan uzoq muddatli majburiyatlarni aktuar baholash, moliyaviy hisobotning xalqaro standartlarga asoslangan ADNES dasturini suv ta'minot tizimi uchun moslashtirilgan holda ishlab chiqish va joriy etish. Natijada 2023 yil yakuni bilan hududiy suv ta'minot korxonalari moliyaviy oqimlarini moliyaviy hisobotining xalqaro standartlar asosida konsolidatsiya qilish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Shuningdek, jamiyatning xalqaro kredit reytingini olish maqsadida malakali xalqaro konsultantlar guruhi tashkil etiladi. So'zimizning yakunida ko'rilayotgan choralar eng avvalo iste'molchilarga sifatli va uzluksiz xizmat ko'rsatish orqali ularning farovonligi va xavfsizligini ta'minlash asosiy mezonlarimiz sifatida qabul qilinganligi, bu borada iste'molchilarimizning fikr mulohazalari hamda takliflarini qabul qilishga doim tayyor ekanligimizni ma'lum qilamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.